xotira muqaddas qadrlash savobdir osoyishta va tinch hayot uchun kurashganlar yurtning faxri hisoblanadi jannat makon yurt farovonligi uchun hozirgi dorulamon kunlar uchun jon berganlar to abad qalbimizda bo'ladi tinchlik ko'z qorashig'imizday asraydigan ne'matimiz bo'lsin qadr shul kim u yurtda hazrati inson aziz hazrati inson uchun yaralgan imkon aziz inshaalloh hech kimdan kam bo'lmaydi bu millat erk bayrog'in ko'targan hu o'zbekiston aziz nima ey do'stim alam bilan o'tmoqdir o'lim nima ey do'stim kelmas bo'lib ketmoqdir sog'inch nima ayt kutib qolgan ko'zlaring yig' nima ayt yig'i ko'z yosh